murojaat qilmagan joyimiz qolmadi. Faqat talon-tarajli yo'li bilan pulni olib qo'yishyapti. Bizning hisob raqamimizdan pullarni yechayotgan shu tashkilotlar, neujeli shu prezidentimizdan ham yuqori turadigan organlar. Lekin bu tashkilotlar bizning oyog'imizga bolta urishyapti. Bizni ishni to'xtatishga majbur bo'lganmiz. Ishonsanglar, mana shu MIP beshigini tegiga maktabgacha ta'lim qo'rovlari ham tanib qoldi bizani. Bitta mana emasman bunaqa korxona tashkilotlari milliard pullarni yechib olishgan tashkilotlar turibdi. Yo'q, ular mana biz harakat qilyapmiz deyshyapti-da. Lekin ijobiy o'zgarish yo'q-da, ya'ni siljish yo'q. Faqat qog'oz vozli byurokratizm deb bitta qo'lingizga borasiz, qog'oz tutqiz qo'yishyapti-da, u qog'oz. Avvalambor assalomu alaykum. Men Qodirov Aziz Jalilovich, 1973-yil Toshkent shahrida tug'ilganman. 2017-yilda Mohir Azim biznes mas'uliyat cheklangan korxonani ochdim. Korxonaga o'zim rahbarman. Korxonamizni qurilish ta'minlash ishlari bilan shug'ullanadi. 2017-2018 yil davomida Yunusobod, Shahontor tumanlari maktabgacha ta'lim muassasalarida bog'chalarni joriy ta'mirlash ishlarini bajardik. Hamma ishlarni o'z vaqtida sifatli qilib topshirdik. Hisob raqamimizga hamma pullarni o'tkazib berishdi. Oradan 2 yil o'tgandan keyin 2019-yili Toshkent shahar soliq boshqarmasi hisob raqamimizdan o'zidan-o'zi bir kunning ichida, aniqrog'i 14-oktyabr kuni bir kunning ichida 240 milliondan oshiq pulimizni o'zidan-o'zi karta tekiga qo'yib yechib olishyapti. Biz sababini so'radik. Nimaga bizga yechdingizsa, sababini tushuntirishdi bizga. Biz bir paytlar o'sha qilgan ishlarimizda qo'shimcha qiymat solig'i to'lashimiz kerak ekan. Vaholanki, biz 2017-yil firma ochganimizdan beri faqat yagona soliq to'lovchi bo'lib ishlaganmiz. Hech qanaqa qo'shimcha qiymat solig'i to'lashimiz kerak emas edi. Bu paytda bizning haqqimiz ham, huquqimiz ham yo'q edi bu narsaga. Hisob raqamimizdan pulimizni yechib olganimizdan keyin, yechib olishgandan keyin biz bularni ustidan Toshkent shahar iqtisodiy sudiga murojaat qilib, shu pulimizni qaytarib olib berishlarini so'radik. 2020-yil yanvar oyida sud bizni foydamizga hal qilib berdi, hamma ishimizni. Bo'ldi, pulingizni qaytarib beradi deyishdi. Lekin shahar soliq boshqarmasi emas-ti, buyurtmachilar qaytarib beradi deyishdi. Biz buyurtmachilarga murojaat qildik. Mana hukm hal qiluv qarori, sizlar bu pulni to'lab berishingiz kerak ekan dedik. Ular ham xo'p deyishdi. Oradan 1,5 yil vaqt o'tib ketdi. Lekin shu kungacha hali na u yoqdan, na bu yoqdan bir sim pulimizni qaytarib berishgani yo'q. Murojaat qilmagan joyimiz qolmadi. Majburiy ijro byurosidan xat keldiki, shu buyurtmachilarni mol-mulkini xatlab turib, sizlarning pulingizni qaytarib beramiz deyishdi. Uni ham 2-3 oy kutdik. Mana yaqinda to'roy cho'bib qoldi boshlik. Majburiy ijro byurosiga bordik. Ishimiz bitmagandan keyin bosh vazir qabulxonasida tadbirkorlarni himoya qilish bo'limi bor ekan. Shularga murojaat qildik. Ular ham bo'ldi, mana ishlarni ijobiy tarafga hal qilib beramiz, pulingizni olib beramiz deyishdi-da. Shu kungacha mana 6 oy bo'ldiki, hali ulardan ham darak yo'q. Biz shu o'zimizni pulimizni undirib olish uchun sudga berganimizda bizga yana pul to'lattirishdi bular. 4 million qanchadir nimanidir hisobiga, davlat boji, yana nimadir. O'zi pulimiz yo'q. Yana birovdan finpomish olib turib, shotimizga qo'yib, yana ularni to'ladik. Ikkinchi marta sud bo'lganda yana xuddi shu ish qildik. Hali ham o'sha qarzlarimiz osilib yotibdi bizani. Endi hozir bo'yotgan kimga murojaat qilishga hayron bo'lib turibmiz. Unga borsangiz sansalar, bunga borsangiz pul yo'q, anaqada deydi. Hozir prezidentimizni tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlaylar, tadbirkorlar bizga soliq to'lovchimiz byudjetimizni to'ldiruvchi deb aytyaptilar, lekin bu yoqda bo'yotgan ishlar hammasi talon-tarojlik bo'yapti. Tadbirkorni faqat talon-tarojlik yo'li bilan pulni olib qo'yishyapti. Hozir shu kunlarda yana o'zi firmamizdan yechib olingan puldan tashqari, hozir shu kunda yana 50 million kassa qo'yib qo'yishdi. U nimaga qo'yilgan, so'rasak hech kim bilmaydi. Endi biz kimga murojaat qilishga hayron bo'lmiz. Shu prezidentimizga ishonib qo'ygan tashkilotlar, xalq bilan ishlaydigan bo'limlar ham xalqni bera olmayapti. Endi shuni majbur bo'lib prezidentimizga murojaat qilmayman men. Bizning qo'limizda ancha odamlar ishlaydi. Biz hamma vaqt o'z vaqtida soliqlarni to'lab kelganmiz. Bir sim ham qarzimiz yo'q. Ishchilarimizni bizni korxonamiz orqali oilasini boqadi. Yashash sharoitini biz orqali qilishadi shular. Endi hozir ular ham besh o'tirishibdi. Korxonamizni
krizis holatida, bankrotlik holatida turibdi. Korxonamiz ishlamayapti hozir. Shu mayli bitta bizani o'zimizga rahmingiz kelmasa ham, shu qo'limizda ishlaydigan shu insonlarga rahmingiz kelsa, shularni bir ijobiy tarafga hal qilib berishga yordam beringlar bizga. Hozir hech narsa qila olmaymiz. Shotimda turgan pul o'zidan o'zi yo'q bo'lib qoldi, lekin bu talantaroshlik yo'li bilan mendan olib qo'yildi-da bu narsa. Men mayli agar soliq to'lash kerak bo'lganda to'lardim shu narsani, lekin biz yagona soliqni 62 million 70 million to'lab qo'yganmiz. Bir so'm ham qarzimiz yo'q. Bizani hisob raqamimizdan pullarni yechayotgan shu tashkilotlar, neujeli shu prezidentimizdan ham yuqori turadigan organlar. Prezidentimiz aytibdilar-ku, bularga yo'l ochib berlaring, bular soliq to'lovchi, bularga hech qachon podnoshka bermalaring deyaptilar. Lekin bu tashkilotlar bizani oyog'imizga bolta urishyapti, bizni ishni to'xtatishga majbur bo'lyapmiz. Mana ham oilam bor, navaralarim bor. Hozir endi kimga murojaat qilsangiz, sansalar 2 yil bo'lib ketyapti mana. 2 yildan beri shu ahvol. Ishonsanglar, mana shu MIP beshigini tegiga maktabgacha ta'lim qo'rovlari ham tanib qoldi bizani. Har kuni borsak, aka keldingizmi deb har kuni kunimiz o'sha yerda o'tib ketyapti, umrimiz o'tib ketyapti. Biz hozir endi kimga yana murojaat qilaylik? Shuning uchun men muhtaram prezidentimiz sizga murojaat qilyapman. Shu ishimizni o'rganib chiqib, ijobiy tarafga hal qilib berishda ko'mak berishingizni so'raymiz. Boshqa murojaat qiladigan odamimiz qolmadi. Siz ishongan vazirni, bosh vazir qabulxonasidagilar ham, majburiy ijro byurosidagilar ham sizni qo'lingizda ishlaydiganlar. Mani ishimni hech ham hal qilib berishmayapti bular. Hozir oxiri turib shu kanal orqali sizga murojaat qilyapman. Shu kanalni ko'rasiz degan umiddaman. Bitta men emasman bunaqa korxona tashkilotlari. Milliard pullarni yechib olishgan tashkilotlar turibdi. Shularning nomidan ham gapiryapman. Ular bilan har kuni muloqot qilamiz. Har kuni MIP beshigi tegida birga o'tiramiz ular bilan. Kunimiz o'tib ketyapti, kunimiz. Shuning uchun sizdan iltimos qilib so'rayman, shu kanal orqali ko'rasiz degan umiddaman, shu ishlarimizni ijobiy tarafga hal qilib berib, bu faoliyatimizni yana bu yo'lga davom ettirib, davlatimizga foyda keltirib, shu soliqlarni vaqti-vaqtida to'lab, davlatimiz g'azzasini to'latishga ko'maklashamiz bizga ham. Shu paytgacha faqat foydamiz kelgan ish bilan ta'minlaganmiz odamlarni. Endi hozir shu kunda nima qilishimiz bilmay, o'zimiz ham ishsizmiz hozir. Kitcham qiladigan ishimiz ham yo'q, shotimizda pul yo'q. Shotimiz yana kartadagi. Shunga boshimiz qotib turibdi hozir. Kimga murojaat qilaylik endi? Mana eng kattamiz siz endi. Sizdan boshqa ilinjimiz qolmadi bizani. Boshqa joyda hech qatla hal qilib berishmadi bizani ishimizni. Yo, ular mana biz harakat qilyapmiz deyishyapti-da, lekin annaqa yo'q. Ijobiy o'zgarish yo'q-da, ya'ni siljish yo'q. Faqat qog'oz vozli byurokratizm deb bitta qo'lingizga borasiz, qog'oz tutqizib qo'yishyapti-da, u qog'oz. Bu qog'oz vozli bilan men oilamni ham boqa olmayman, bola-chaqamni ham boqa olmayman, ishchilarimni ham ta'minlay olmayman-ku. Shu mani hisob raqamimga kelib tushgan pulni, boshqa joydan kelib tushgan pulni men hali u ishni bitirmagan edim, hali buyurtmachimni ishini hech ham bitirmagan edim. Shunda pulimni yechib olishcha shotimni 0-0 qilib qo'yishdi. Men uni bitirish uchun men o'g'limga olib bergan mashinamni sotib olib, shu ishimni bitirdim. Chunki men zakazchini oldida o'zimni vaqtida surokimda ishimni qilib bermasam, menga jarima tushadi. Chunki men shartnomam bor bular bilan. Endi faqat qog'ozbozlikdan yo'lga o'tmayapmiz. Shuning uchun murojaatim, yana bir marta murojaat qilaman sizga, iltimos shu yaxshi tarafga, ijobiy tarafga hal qilib bering. Boshqa ishonga joyimiz qolmadi.